Uyda qoling. Buyurtmalarni yetkazib berishga ulguryapsizlarmi? Ha, albatta. Yetkazishga harakat qilyapmiz. Yaxshi. Ha, mana puli. A, hozir qaytimini beraman. Qaytimi shart emas. Shundoq ham ishingiz oson emas. Qo'ysangiz-chi, hojat yo'q edi. Yaxshi ish. Rahmat. Ra? Ra-ra. Labbay ayjon. Yura qol, uyga kiramiz. Qon bo'ladi ayjon. Qorning ochgandir. Ha, qornim juda ochdi. Demak, bugungi dars hammangizga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Shundaymi? Ha, ustoz. U holda, uyga berilgan vazifalarni bajarishni unutmang. Savollaringiz bo'lsa yo'llang. Alhamdulillah. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Nima bo'ldi, akajon? Uyda zerikib ketyapman. Hech qayoqqa bormayapmiz ham. Nuqul hovlida o'ynaymiz. To'g'ri aytdingiz. Men ham har doim uyda o'tiraverib, zerikib ketdim. Faqat quyonchan bilan birga o'ynayapman, xolos. Agar maktabga borsak, o'qituvchilarimiz bilan rasm chizardik. Maktab oshxonasidan mazali taomlar olib yerdik. Ya Alloh, yana ovqatni gapiradi-yan. Nusa, zerikdingmi, o'g'lim? Ha, oyijon. Qachon maktabimiz boshlanar ekan-a? O'qishni sog'inib ketdim. Sabr qil, o'g'lim. Hozir uyda o'tirib, masofadan ta'lim olayotgan faqat ikkingiz emassiz. Hamma joy ma'lum muddatga yopilgan. A? Ma'lum muddatga? Ma'lum muddatga degani qachongacha bo'ladi, oyijon? Bu hozircha noma'lum, quyoshcham. Chunki butun dunyoda inson uchun xavfli bo'lgan tojsimon virus tarqalganligi tufayli hamma uyidan turib ishlashi, ta'lim olishi va ibodat qilishi kerak bo'ladi. Pandemiyadan maqsad o'sha virusni odamlar orasida keng tarqalib ketishini oldini olishdir. Endi gaplarimni tushundingizmi, bolajonlarim? Pandemiya? U nima degani? Mazali taommi? Lekin oyijon, axir biz pandemiya paytida uyda bo'lib, hech qayoqqa bormadik-ku. Xiyobonga borsam bo'ladimi? Tezda boraman, qaytaman. Iltimos, borsam bo'ladimi? Oyijon, kecha uyimiz oldida bir bolani o'ynab yurganini ko'rgandim. To'g'ri, men ham chiqindi tozalovchi amakining bolalarini mahallada o'ynab yurishganini ko'rdim. Agar muhim zarurat bo'lmasa, uyda qolganimiz ma'qulroq. Shunda xavfsizlikda bo'lamiz. Sabr qilinglar. Qolaversa, uyda ham qilish mumkin bo'lgan juda ko'p foydali ishlar va mashg'ulotlar bor. To'g'rimi? Ha, oyijon. Nusa, Rara, biz hamisha shukr qilib yashashni o'rganishimiz kerak. Alhamdulillah. Abba kundalik ehtiyojlarimizni yetkazib turibdi. Garchi sharoiti ancha og'ir bo'lgan, qiyinchilikda kun ko'rayotgan odamlar ham bor. Ular mana shunday xatarli vaziyatda ham ro'zg'or tebratish uchun ko'chada ishlashga majbur bo'lishadi. Alhamdulillah. Jonlarini xatarga qo'yib bo'lsa ham. Ha? Ularning hayoti xavf ostidami? Virus ularga ham yuqib qolishi mumkinmi? Ha. Voy. Shuning uchun biz doimo Allohdan salomatlik tilashimiz, insonlar boshiga tushgan bu sinovli kunlar tezroq yakun topishini so'rab duo qilishimiz kerak. Amin. Shunda yana maktabga borib, ta'lim olishingiz va o'ynashingiz mumkin. Iltimos, bizni kechiring, oyi. Mayli, o'g'lim. Endi noshukurlik qilmasdan sabrli bo'lishga va'da beraman. Men ham uyda o'tirishdan shikoyat qilmayman. Ko'chaga chiqaman deb xarxasha qilib sizni ranjitmayman. Bo'pti. Bo'pti, qizaloqim. Endi ovqatlanamiz. Qayoqqa ketyapsan, quyoncha? Ha, do'konga borasanmi? Do'kondan nimalar olasan? Ha? Menda bitta qo'ya borran. Qanday g'oya ekan? Beri kel, hozir aytaman. Xo'sh-xo'sh. Xullas, gap bunday. Sen bilan ikkimiz qiynalgan odamlarga yordam berish rejasini tuzamiz. Buni oyimga ham aytamiz. Oyijon, bizda bitta g'oya bor. Agar qiynalganlarga yordam bersak nima deysiz? Yaxshi. Qani unda boshlaymiz.
Olarara. Albatta, bunda har bir o'ta sabrli va shukrlilar uchun oyat belgilar bordir. Luqmon surasi 31-oyat. Marhamat, ehtiyojingizga yarasha olavering. Chin ko'ngildan siz uchun ilib qo'ydik. Alloh subhanahu va taolo hamisha birodarlarning ehtiyojlarini qondiruvchi bandasini hojatini chiqaradi. Ya Alloh, rahmat senga ya Alloh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ra. Biz buni uddaladik. Alhamdulillah. Ha, biz buni uddaladik. Qani besh tashlar. Alhamdulillah. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat.